Inoyatulloh Andijoniy bilan 33 savol. Qadr kechasini fazilatlari haqida ham ozgina to'xtalib o'tsangiz. Ya'ni aynan 3-10 kunlikni qaysi kunida Qadr kechasi kirib kelishi, uning fazilati, u Qadr kechasida ibodatlar qay yo'sinda amalga oshiriladi, banda qay ahvolda unga tayyor bo'lish kerak. Shu yuzdan. Barakalla. Qadr tuni Hazrat Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning muborak hadislari bilan voriddirki, "Utlubuha fil ushril avoxiri." Uni oxirgi 10 kunligini tog kunlaridan qidiringlar deb turib, uni Hazrat Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Qadr tunini sifatlarini, ba'zi sifatlarini aytib o'tganlar, debdilarki, Ramazon issiq vaqtida kelsa, Qadr tuni sovuqroq keladi, dedilar. Ramazon payti qish paytida, sovuq paytida kelsa, Qadr tuni iliqroq bo'ladi, dedilar. Ramazonni Qadr tuni qolgan tunlardan yorug'roq bo'ladi, dedilar. Yana uchinchisi aytdilarki, Qadr tunida albatta yomg'ir yoki qor yoki shamol yoki do'l shunga o'xshagan narsalarni yog'ib o'tishini Hazrat Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xabarni berdilar. Bunga tayyorgarchilik. Bir qiziq yeri bor. Dinimizda ba'zi narsalar sirligicha qolgan. Albatta. Bitta sirlardan bittasi, katta sirlardan bittasi mana shu Qadr tuni. Qiziqda endi Alloh taborak va taolo oyatida a'udhu billahi minash shaytonir rajim. Laylatul qadri khayrun min alf shahr desa, Qadr tuni 1000 oydan afzal desa, o'sha qaysi tun o'sha? Qiziq bu. Hamma bilish kerak, u hammaga qiziq u. Shuni tarixi, qisqa tarixi endi bu fursatdan foydalanib aytib ketamiz. Imom Ahmadni rivoyatlarda shu hadisni keltiribdilarki, Bismillahirrohmanirrohim. Innama ubayyinat li laylatul qadr fa kharajtu li ukhbirakum fa ja'a rajulani yahtaniqani fa ma'ahuma ash-shayton fa nasituha faltasimuha fi at-tasi'ati was-sabi'ati wal-khamisati rawahu Ahmad. Bu juda mashhur gap. Hazrat Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam rahmat etadilar. Menga Qadr tuni qaysi tun ekanligi aytilgan edi. Juda muhim gap bu. Qadr tuni qaysi tun ekanligi aytilgan edi. Shuni sizga aytaman deb chiqayotdim. Ikkita odam urushib keldi. Qarang. Ikkita odam urushib keldi. Ular bilan shayton birga keldi. Men unutdim Qadr tuni qaysi tun ekanligini. Ikkinchi rivoyatlarda aytyaptilarki, bu unutishligim sizlar uchun rahmat bo'lsa, yaxshi bo'lsa deb turib ketidan. Men unutdim Qadr tuni qaysi tun ekanligini. Endi siz Qadr tunini 29-idan, 27-sidan, 25-idan axtaringlar deganlarini Imom Ahmad keltiryaptilar. Endi qiziq savol. Hazrat Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Allohni payg'omini vaqtini unutib qo'yibdilarmi? Kalomida unga javob bergan, aytganki, mazmuni, oyat mazmuni. Ey Rasululloh, biz xohlagan narsani sizdan ayttirurmiz. Biz xohlagan istagan narsamizni siz ayta olmaysiz. Ya'ni biz unuttirurmiz. Bu bir. Ikkinchisi, Qadr tunini noaniq bo'lib qolgani. Ya domla, Qadr tuni noaniq bo'lib qopti. Shu aniq bo'lsa bo'lmasmidi? Payg'ambarimiz ikkinchi rivoyatda aytyaptilarki, sizlar uchun yaxshi bo'lsa bu. Ya bizga yaxshi bo'ladimi Qadr tunini noaniq bo'lgani? Yaxshiligini eshiting. Ya'ni bunda da bir hikmat bor. Hikmat, ulug' hikmat bor, katta qudrat bor bunda, katta yaxshilik bor. Yaxshiligi tasavvur qiling. Qadr tuni aniq bo'lsa, aytaylik 26-sidan 27-ga o'tar kechasi. Bo'ldi, shunga hamma ittifoq, demak, Qadr tunini aniq qilib aytdilar, hammamiz Qadr tuniga qatnashdik.
ana endi ko'ring, qadr tuni o'tadimi, ertasi kunda masjidda birovni topolmaysiz. Yo jumalarda, ha, palonchi, nega kelmayapsiz? Biz qadr tuniga qatnashib qo'yganmiz. U biladi 83 yil 4 oy ibodat qilgandan afzal bo'lishini. Inson shunaqada, inson. Agar inson buni ulug'ligini, fazilatini aniq bilib qolsa, o'shani o'zini qilib qo'yaro qolar ekan. Keyin ham 1 yilda bir marta qolgan paytda endi jumalar, qolgan paytda ramazonlar, qolgan paytda namozlar o'zini yo'q. Shuning uchun noaniq o'qib qo'yar ekan Hazrat Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Bu sizlar uchun yaxshi, o'zingizlar uchun yaxshi. Shuning uchun biz aytamizki, Ramazon kirib kelib, mana alhamdulillah. Dahayi o'ng rahmatida, dahayi mag'firatida, dahayi itqun minan nironida bo'lishligimizni o'zi bir katta fazilat. Bunga qatnashishni, ishtirok etishni o'zi katta fazilat. Bu bekarga Qur'onda Alloh tabarak va taolo Ramazonning fazilatini sanayotganda Qur'on nozil bo'lgan oydir, oydir deb ta'kidlagan kitoblarda. Wa majtama'a qawmun fi baytin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasuna bainahum illa nazalat alayhimus sakina. Hay hay hay. Illa nazalat alayhimus sakina wa khaffatuhumur rahma wa ghashiyatuhumul malaika wa zakarallahu fi man 'indaha degan. Endi bu katta hadis shuni o'zini agar ma'nosini aytsak, ya'ni Allohning baytlaridan, masjidlaridan bir masjidda mu'minlar to'plansalar, jamoat bo'lib to'plansalar. Allohning kitobini tilovat qilsalar, xuddi xatmi Qur'onga o'xshash. Ularga sakinat cho'mar. Sakinat degani xotirjamlik, jimlik. Katta hujjati, buni katta hujjati bor, birodarlar, buni butun insoniyat, butun olam kuzatib turibdi. Qarang xatmi Qur'onni ketishiga. Minglagan odam turadimi? Millionlagan odam turadimi xatmida? Mana shu Toshkent shahridagi katta-katta jamiyatlarda 10 minglagan, 20 minglagan odam turadi. Nega turadi shuncha odam? Endi o'shancha odamni boshqa paytda 1 minut ushlab turing, qoyil qolaman aka. 1 minut ushlab bering ularni, 10 ming odamni. Yo'q, ushlanmaysiz, ushlashning iloji yo'q. Siz sakinat, biz sakinat hosil qilolmaymiz. Uni Alloh hosil qilar ekan. Xotirjam turib qolar ekan. Yomg'ir yog'sa ham turadi, qor yog'sa ham turadi, do'l bo'lsa ham turadi, sovuq bo'lsa ham turadi. Tagida narsa ho'l bo'lsa, biz ko'zimiz bilan ko'rdik, mu'minga, musulmonning himmatiga balli. Mana shu to'pig'igacha chiqib ketgan suv xatmida turibdi. Nega turibdi? Nega turibdi? Nima qiladi u etdi? Alloh taborak va taolo men ularni ustiga xotirjamlik yog'dirurman, ketida aytar. Ularni rahmatlar qo'rshab oladi, ularni farishtalar o'rab oladi va ularni har birlari Allohning huzurida zikr etiladi. Zikr etiladi, sharhda aytadi. Falonchini o'g'li falonchi, tugunchini o'g'li tugunchini gunohini kechirdik desalar farishtalar, ey Allohim, ularni hammasi xatmonaga deb kelmagan edi. Ba'zi bobosini olib kelgan edi. Xuddi bizni ba'zi insonlar, ba'zisi adashib, ba'zisi bexosdan kirib qolgan edi. Allohimdan nido kelar ekan-ku. Men mu'minlardan rahmatimni nozil etganlarimdan boshqalarini ayirmayman der ekan. Ya'ni tasodifdan xatmiga qatnashib qo'ygan odam ham gunohidan kechirilib qolar ekan. Mana fazilati Ramazonni, qadrni, yana Qur'onga, xatmi Qur'onga qatnashishni. Bu katta gap, bu ulkan gap bu. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله
innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lil yusra fadhakkir in nafa'atiz zikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuhal ashqa الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين شكرينجا تلمني قايل ايلا سجدنجا باشمني مايل ايلا اكسطما هدايتيني مندن كم قلما انايتيني مندن علي شير نواي